2023 yılı mamlakatımız sporçuları oldida turgan eng yirik sport anjumanlardan biri bu Xitoyning Hanjo shahri mezbonlik qiladigan yozgi Osiyo o'yinlaridir. Ayni kunlarda suvga sakrash bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zolari ham mazkur qit'a o'yinlariga qizg'in hozirlik ko'rishmoqda. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Suvga sakrash bo'yicha mamlakat terma jamoasi a'zolari ayni kunlarda poytaxtimizdagi suzish havzasida bo'lajak musobaqalarga tayyorgarlik ko'rishmoqda. Terma jamoa bosh murabbiyi Bobur Hasanov boshchiligida tashkil etilayotgan mashg'ulotlarda tajribali sportchilar bilan birga yosh iqtidor egalari ham shug'ullanib kelishmoqda. Bu yilgi mavsumda biz uchun eng yirik sport musobaqa Hanjo shahrida o'tkaziladigan Osiyo o'yinlari bo'ladi. Ushbu nufuzli sport anjumaniga tayyorgarlikni ancha oldindan boshlab yuborganmiz. Bu uchun bizga barcha sharoitlar yaratib berilgan. Qit'a o'yinlariga qadar biz bir qator xalqaro va respublika miqyosidagi musobaqalarda qatnashamiz. Bundan tashqari Yaponiyaning Fukuoka shahrida o'tkaziladigan suv sporti turlari bo'yicha jahon chempionatida ham munosib ishtirok etishni maqsad qilganmiz. Mazkur musobaqalar Osiyo o'yinlari oldidan o'ziga xos tayyorgarlik bosqichi vazifasini ham o'tab beradi. Ma'lumki, suvga sakrash bo'yicha terma jamoamiz a'zolari o'tgan 2022 yilda qator xalqaro musobaqalarda vatanimiz sharafini munosib himoya qilishdi. Jumladan, ular orasida eng nufuzlilaridan hisoblangan Yevrosiyo Kubogi musobaqasida bitta kumush va ikkita bronza medali qo'lga kiritildi. Umid qilamizki, sportchilarimiz joriy mavsumda ham zafarli odimlarini davom ettiradi.